Assalomu alaykum. Mana bugun xalqimizga yaxshi bo'lishligi, oson, yengillik qilish maqsadida Girgillik bozorimizga ham tovarlarimizni bir qismini olib chiqib qo'yganmiz. Ko'rishlari mumkin. Xitoy tovarlari eng arzon narxlarda o'zimizda. Darvoza uchun roliklarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlari mumkin. Bular ugonlikniki, turbaniki и profillik. O'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlardan Starich Plus. Ko'rishlari mumkin. 245 bunisi 140 ga 40 SR logotip bilan ballonlar o'zimizda ishlab chiqariladi. Ko'rishlari mumkin. 125 ligimizga и bunaqa ishlab chiqarilgan klassika ballonlarimiz ham. Bu ballonlarni hamma ko'rgan, lekin qayerda ishlab chiqarilishini bilmaydi. O'zimizda ishlab chiqariladi bu ballonlar. Ko'rishlari mumkin. Sizlarga yana qanaqangi ballonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlagan turdagi ballonlar ishlab chiqarib beramiz. Aloqaga chiqishlari mumkin. Описание ga nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Sizlarga qanaqa ballon kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalar ham qo'ldan kelgancha ishlarimizni qilib beramiz. Kombayn, shunga o'xshash texnikalar ballonlarini ham ishlab chiqarib beramiz. Aloqaga chiqinglar.